Assalomu alaykum, futbol xulosmantari e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Di Maria yozda Barcelona'ga uchishga rozi bo'lgan. Turinning Juventus klubi yarim himoyasi Angel Di Maria yozda Barcelona'ga uchishi mumkin bo'lgan. Relova xabariga ko'ra, argentinalik yarim himoyachi Xavi Hernandez jamoasiga uchishga rozi bo'lgan. Biroq transfer bir sababga ko'ra amalga oshmagan. Gap shundaki, o'sha vaqtga kelib Barcelona hali o'zining barcha tutqichlarini ishga tushira olmagandi. Bu esa moliyaviy fair play bilan bog'liq muammolar tufayli transferni ro'yxatdan o'tkazishga imkon bera olmadi. Oxir-oqibat Di Maria Juventus bilan tekin transferi bo'yicha shartnoma imzoladi. Angel joriy mavsumda barcha musobaqalarda 7 ta gol urdi va 3 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Mavsum oxirida futbolchining Juventus bilan shartnomasi o'z yakuniga yetadi. Liverpoolda tozalash boshlandi. Liverpool rahbariyati joriy mavsumda o'zini ko'rsata olmayotgan o'yinchilar bilan xayrlashishga qaror qildi. Xususan mutasaddilar 29 yoshli tayanch yarim himoyachi Fabinhoga chiqish eshiklarini ochib beradi. Enfilddagilar Janubiy Amerikalik futbolchining o'yin saviyasi pasayib ketganidan norozi bo'lmoqda. Fabinho joriy mavsumda yetarlicha o'yin amaliyotiga ega bo'ldi. Jami 32 ta uchrashuvda maydonga tushgan futbolchi birorta golli vaziyatda qatnashgani yo'q. Braziliyalik futbolchining shartnomasi 2026-yilning yarmigacha tuzilgan. Uning transfer narxi 55 million evroni tashkil qilmoqda. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsientlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Keskin burilish Messi Newell's Old Boys klubiga o'tish variantini ko'rib chiqmoqda. PSG futbolchisi Lionel Messi Argentinaga qaytish variantini ko'rib chiqmoqda. U Newell's Old Boys jamoasida to'p tepishi mumkin. Ma'lum bo'lishi hujumchi Newell's Old Boys klubi ishtirok etadigan ko'rgazmali o'rtoqlik o'yinida ishtirok etmoqchi. Ushbu o'rtoqlik bahsi faoliyatini yakunlaganini e'lon qilgan argentinalik Maxi Rodriguezga bag'ishlanadi. Bellashuv 16-iyun sanasiga belgilangan. Eslatib o'tamiz, Messi Barcelona tizimiga o'tishdan oldin Newell's Old Boys klubi sharafini himoya qilgan. Jamoa Leoning ona shahri Rosarioda joylashgan. Bernardo'ning Barcelona'ga transferi muammoligicha qolmoqda. Manchester City yarim himoyasi Bernardo Silva kelasi yozda Barcelona'ga o'tishga tayyor. Biroq jurnalist Pet O'Rourke'ning yozishicha Portugaliyalikning Xavi Hernandez jamoasiga qo'shilish qiyin. Eslatamiz, transfer o'tgan yozda amalga oshishi mumkin edi, ammo Barcelona Manchester City'ning moliyaviy talablarini qondira olmadi. Inglizlar futbolchi uchun 80 million yevro talab qilishgan, biroq hozir bu narx pasaymadi. Bu esa ko'kanonliklar rahbariyati uchun muammo bo'lib qolmoqda. Agar klub moliyaviy muammolarga yechim topsa, Silva Barcelonaga o'tadi. Bernardo hisobida 3 ta gol va 5 ta golli uzatma bor. Rashford muvaffaqiyatlarining siri haqida gapirdi. Manchester United hujumchisi Marcus Rashford joriy mavsumdagi o'yini haqida gapirdi. Eslatamiz, barcha turnirlarda 25 yoshli futbolchi Mankunaliklar safida 37 o'yin o'tkazib, 24 ta gol urgan va 9 ta golga assistentlik qilgan. Rashford fikricha, futbolda to'g'ri mentalitet katta rol o'ynaydi. Shuning uchun endi bu jihatga ko'proq e'tibor qaratmoqda. Men gol uriladigan hududlardaman. Bu men so'nggi bir necha yil davomida ishlagan narsam. Futbolda 95% ish sizning mentalitetingizga bog'liq. Bu o'yin uchun poydevor qo'yadi, deya Rashford so'zlarini keltiradi The Guardian. APLning 24-chi turdan so'ng qizil libislar 49 ochko bilan turnir jadvalida 3-chi o'rinda bormoqda. Real Rudigerdan rozi bo'lib boshladi. Real Madridda ular asosiy markaziy himoyachi Anton Rudiger haqidagi fikrlarini o'zgartirmoqda. Diario AS xabariga ko'ra, rahbariyat nemis futbolchisiga ishonch bildira boshlagan. Rudiger mavsumni unchalik ishonarli boshlagani yo'q, ammo so'nggi oyda Antonio o'sishni ko'rsatdi. Klub himoyachi uchun moslashish davri o'tdi deb hisoblamoqda, chunki endi o'zining optimal holatini namoyish qila boshladi. Eslatamiz, Rudiger joriy mavsum boshlanishidan oldin Londonning Chelsea jamoasidan Pekinga Realga o'tgandi. Ispaniya chempionatining 19 ta uchrashuvida Antonio bitta gol urgan.
Gvardiola nega Neymarni yoqtirmaydi? PSJ hujumchisi Neymarning xizmati bir necha Angliya klublariga taklif qilindi. Ular orasida mamlakatning amaldagi chempioni Manchester City ham bor. Biroq shaharliklar bosh murabbiy Jose Gvardiola Braziliya terma jamoasi tarixidagi eng zo'r to'purarga aylangan Neymarni jamoasiga yaqinlashtirmaslikka qaror qildi. El Nacional nashrining ma'lum qilishicha Jose Gvardiolaning 31 yoshli hujumchiga e'tirozi ko'p. Xususan ispaniyalik mutaxassisga Neymarni o'zini tutishi va ishga professional darajada yondashmasligi xush kelmas ekan. Shu bois Gvardiola PSJ vakillarining transfer haqidagi taklifini qabul qilmadi. Lewandowski'ning sermahsulligi Barsaga qimmatga tushdi. Barcelona Robert Lewandowski uchun Bavariyaga qo'shimcha pul to'lab beradigan bo'ldi. Klublar bilan kelishuvda agar polak bir mavsumda 25 tadan ortiq gol uradigan bo'lsa, ko'kanoliklar qo'shimcha 1.125 million euro to'lashi nazarda tutilgan. Robertning shartnomasida ko'rsatilgan barcha banklar aktivlashtirilsa, Katalon klubi Myunxenliklarga 5 million euro to'lab beradi. Joriy mavsumda 34 yoshli forvard 25 ta gol urib bo'ldi. Uning transferi Kataloniyaliklarga 45 million euroga tushgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.